Alaykum, haqiqiy YouTube ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, qo'yni zo'rini olaman deganlar uchun mana ikki dona haqiqiy zo'ridan keldi, akalar. Shoshilamiz, qo'ylar zo'r, gigant qo'y so'raganlar uchun, akalar, mana. Xudo xohlasa, bu qo'ylarni, akalar, mana bunisi oltita tishi, bunisi to'rtta. Otabek, qo'ylarga Obunachilar, assalomu alaykum. Bugun qo'ylarni o'ta yomonlardan keldi. Aka, bugun partiyamiz to'rt partiya chiqadi. Boshlanishimizda, aka, buni qo'ylarni ko'rib, bir xillab buqami bu, qo'ymi deyapti, aka. Bunga endi nima deymiz bunga? Oyoq qo'llari uzunlarini, aka, buni dumbalariga baho berib qo'yamiz buni. E, gap yo'q, akalar, mana shu bolaga bitta laykni bosib, kommentariyani "Otangga rahmat" deb gazini bosib yuboringlar, akalar. Xudo xohlasa, qo'ylar dahshat, dumbalari ham haqiqiy gigant qo'y so'raganlar uchun, akalar, quloqlariga ham bir ahamiyat beringlar, akalar. Mana qo'ylar, xudo xohlasa, toza qo'ylar ekan, a, Otabek? Haqiqiy, aka, bu to'shlariga ham baho berib qo'yamiz buni. To'shlariga ham baho beramiz, akalar. Qo'ylarni to'shlari ham zo'r, xudo xohlasa, kim olib boqsa, baraka topadigan qo'ylar, akalar. Bularga keladigan bo'lsak, bunisi tishi oltita, akalar, bunisi to'rtta. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bir uzunligi birdan uzun, xudo xohlasa, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar 24 soat. Qo'yni zo'ri, akalar. Qo'yga qo'shaman degan akalar uchun ham haqiqiy aytadigan, akalar, yuzta yuzta sovrinlarga qo'yaman deganlar uchun mana, akalar. Oyoq kengliklariga ham baho beringlar, aka. Удар, xudo xohlasa, qo'ylar. Akalar, qurbonlikqa ham tayyor bo'lib qolgan bu qo'ylar, yaqinlashyapti hayit ayyomimiz ham, akalar. Gap Olib yo'q. chiqaveradi Mana buni. bolaga "Otangga rahmat" deb kommentariyani portlatinglar, akalar. Qo'ylar zo'r, aloqaga chiqaverasizlar. Buni puliga keladigan bo'lsak, akalar, 1300 dan bo'lsa, доставка si o'zimizdan, xudo xohlasa, yetib boradi. Uyi bo'lsa bo'ldi, olib borib beramiz, xudo xohlasa. Qo'ylar dahshat, akalar.